Nazar. Ayol kişi, erini kechasi yolg'iz qoldirishi seningcha yaxshi ishmikan? Men seni xotining emasman. Dunyoda hech bir ayol senga xotin bo'ladigan darajada xor bo'lishini istamayman. Sen faqat zo'rlik va qo'rqitish bilan saqlab turasan. Lekin bir kun kelib umid uyg'onadi. O'sha ayol sendan imkoni boricha uzoqlarga qochadi. Asabimni buzish uchun meni haqorat qilyapsanmi? Xo'sh, nega? Chunki boshqa narsa qo'lingdan kelmaydi. Seni kuching ham shunga yetadi, xolos. Senga ketishing mumkin demadim. Aslida sendan hamma narsani kutsa bo'ladi. Nima bo'lganda ham, hatto o'z otasiga xiyonat qilgan kimsadan har narsani kutsa bo'ladi. Ko'z munchog'im. Dadang galeriyalar kemasiga qurol yashirganini nega ularga aytding? Ofarin. Qo'sh natijasi? Men ziyonga kirdimmi? Yo'q. Lekin boyqish otang qarzga botib qoldi. Kelib oyoqlarimga yiqilib yig'lab mendan qarz so'radi. Kiyo degan nomim bor. Beraman albatta. Sho'rlik dadang. Xo'sh, senga bir savol, Nazar. Bu holatda yutqazgan menmanmi yana? Sen yutqizishga boy berishga mahkumsan. Faqat biroz vaqt kerak. Vaqt kerak. Mayli, bunda yer parchin bo'lganingni ko'rib yayraylik. Nafas seni otgani uchun davo qo'zg'absan. Qamatmoqchi emishsan. Ajrash debsan. Keyinchi kim yutqizadi? Xo'sh. Unda menga ruxsat. Qani turdik, kichkintoylar. Bugun sizlarni maktabga men tashlab qo'yaman. Qani bola qolinglar, bugun maktabga amakingiz bilan ketasiz. Yaxshi o'qi, bolajonim. Yigit. Mana buni olib qo'y. Ish qilib tushirib qo'y. Nima? Tohir, kichkina bolaga shuncha pul berishning nima keragi bor? Kerakda. Bizni o'g'il puxta, pulni qayerga sarflashni biladi. Bekorga sovurmaydi, qanarsonim. Shoshilinglar. Bo'la qolinglar. Mustafa? Ha. Oh, xudoyim. Yo Alloh. Bolalar shu yerdaligida so'ra olmadim. Sud majlisi nima bo'ldi? Har boshdan bir gap chiqyapti. Esmadan so'radim, u bir narsalarni aytdi. Men hech narsaga tushunmadim. Hech narsa bo'lmaydi, Usmon otam. Uni dardi nimaligini hamma biladi. Itni o'ldirmasang seni qo'rqitadi. Kelin it dedim-ku, lekin maqol shunaqa-da. Ya'ni demoqchimanki, uni itdan farqi yo'q. Hay Mustafa, ay Mustafa. Ha, nima bo'libdi? Tasbihda yanglishish yo'q. Tasbih emas, aka, tashbih, o'xshatish. Abbos, sen litseni bitirib boshimizga professor bo'lib kelding-da, ha? Kel bu yerga, meni ham to'g'rila. Shu quloq chakkanga aylantirib bir solaman, osmonda yulduzlarni sanab o'tirasan. U bizni qo'rqitmoqchi. Meni qamalishim unga biror narsa bermaydi-ku. Bo'sh otib to'liq tutishga urinyapti Usmon otam. Lekin biz unga qo'yib bermaymiz. Ha, sizga mana shu yarashadi. Bu dunyoda kim nima qilsa, o'ziga qiladi. Bir odamga yaxshilik qilsang, ularga bir kichik rivoyat aytib beraman.
Bir tepalikda shayton bilan farishta o'tirgan ekan. Pastda esa daraxtga bog'liq eshak bor ekan. Shayton pastga tushib eshakning ipini yechib yuboribdi. Eshak ro'parasidagi bog'chaga kiribdi. U yerdagi hamma meva, sabzavotlarni payxon qibdi, chaynabdi, yebdi. Bog'chaning egasi kelib qarasa, bog'i payxon bo'lgan eshak o'sha yerdamish. Miltig'ini olib, eshakni otibdi. Qurol ovoziga eshak egasi ketdi. Qarasa, eshagi o'lib yotibdi. U ham bog' egasini otib qo'yadi. Qurol ovozini bog' egasining bolalari eshitadi. Ular otamga nima bo'ldi deb yugurib kelishadi. Qarasa, otasi o'lib yotibdi. Unisini, bunisi, bunisi unisini otib qo'yarkan, atrof qonga to'libdi. Farishta shaytonga sen nima qilib qo'yding deb. 10 kishining joniga zomin bo'lding. Shunda shayton iljayib, nima qilibman? Faqat eshakning ipini yechdim xolos, debdi. Qissadan qissa, yomon qadam yomonlikka boshlasa-da, inson yomonlikda davom etmasligi kerak. Endi qara. Otam aytib bergan rivoyatdagi misol. Bu Vedat. Shayton bo'ldimi? Yo'q. Yo'q. Albatta bo'ldi. Bu yerda shayton Vedat bo'ldi. Siznikida bo'lmagandi, Mustafa? Siz nima qolingizda bo'lmagandi? Sen iljayma. Iljayma dedim. Hali buning hisobini berasanlar. Sen, nazar yoki ko'ingiz, qirol haqida Galeriylarga nega aytinglar? Ular senga qilganini unutdingmi? Dada. Gapimni bo'lma. Dadasi adashayotgandirsiz. Gapimni bo'lma. Bo'ladi endi. Mana bu Tohir meni molimni dengizga cho'ktirdi. O'sha kundan beri o'zimni tiklay olmayapman. Ertalab chiqib ketib, yarim tunda qaytyapman. Nega deb so'radingizmi? Yo'q. Oxiri nima bo'ldi? Vedatga qo'limni ochib sadaqa so'radim. Yaxshi. Yaxshi. Galeriylarni qutqarib qoldingiz-u, meni sindirdingiz. Yaxshi bo'ldimi? Yoqimli ishtaha. Shunday qildilaringmi? Marjon. Mana shu yerga yashirdik. Harakat et.
xonim. Sonya xonim. Meni kechir, singlim. Meni kechir, Sakina. Sonya xonim, ona. Onajon, yaxshimisiz? Sen Esmani yoniga borasanmi? Undan keyin o'zimga 3-4 ta kitob olaman. Ol, ichidan istaganingcha ol. Faqat hamyonni qaytarib berasan, chunki u sovg'aga kelgan. Kimdan? Boshlang'ich sinfdan beri uni asrab kelaman. Oh, tortishni ko'rsatib qo'yaman senga. Bu nima? O'g'lim va nafasim. Hayotini qo'llarimda tutaman. Ehtiyot qil. Men hamyonni aytayapman. Bir og'iz yaxshi gapirib, keyin yana qanday qo'pol bo'la olarkin sana? El orasida biz buni er deymiz. Va alaykum assalom, Fikret birodar. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'l. Yaxshimisiz? Yaxshi. Nafas qizimning boshiga tushganlarni eshitgandim. Sen Vedat degan it deganding. Yana o'shami? Siz qayerdan eshitdingiz? Bu yer kichkina joy, Mustafa. Istamasang ham eshitasan. Kecha uyingga o'tgandim. Sonya xonimni ko'rdim, biror nima kerakmi deb so'radim. Onam hech narsa demadilar. Unutgandir. Insonlar unutuvchan. Kiring, qahva ichasizmi? Taklif qilmaysanmi deyotgandim. Ertalab qahva ichgandim. Sen choy ayta qol. Mayli, siz nima desangiz shu. Kiring, marhamat. O'g'lim, bizga ikkita choy ber. Shakarsiz. Labbay aka. Xo'sh, Murod. Hammasi joydami? Hammasi yaxshi aka. Aytganingizdek bo'ldi. Bo'pti. Senga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Eshitaman. Aytganlaringni o'ylab ko'rdim. Yaxshi. Sen haqsan. Men yigitni onasidan ayira olmayman. Yaxshi. Nafas bunga hech qachon rozi bo'lmasdi. Sen undan ko'ra aqlli ekansan demak. Nafasdan ajrashaman. Qog'ozlarni imzolab da'vo ochaman, lekin o'q bilan qurolni menga olib kelasan. Qo'limdagi birgina dalilni senga beraman, undan keyin sendan va'dingni bajarishingni kutamanmi, Tohir? Chindan ham farosatimni masxara qilyapsan, xafa qilyapsan. Yuzma-yuz gaplashaylik unda. Ikkimiz ham aniq ishonch bilan bir ishga qo'l urishimiz kerak. Ha. Mayli. Lekin avvalgi joyimizda ko'rishaylik. Yana bir qabr qazishni istamayman. Xiyobonda uchrashamiz. Hammani ko'z oldida. Mayli, Tohir. Yarim soat o'sha yerda bo'laman.
خوش کلیبسن. خوش وقت بول. قلیسن، تزیمسن؟ اسم اپم بولگن گپلر نایتو بیرده. یخشمن. اسم اپا قیرده. کورمایده. خوزر تلفونده گپلشتم. علی بلن برگه. خوزر کیب قلشده. یخش. سین کربوتر من چاق قویمن. خب. نمه گپتر یگی چه؟ یانینگ ده بوش جای بارمم؟ خا یانم ده بر آدم اترادگین جای بار لیکن سین آدم مسن یوکمش نو بلمیمن خزل کرسن سین انچه اوزگرپسن تاکر یعنی سوز اوینونو ارگنپسن خوش مینه نگه چکردین؟ تکلیفین نما عیب که بیورم ایسان براز کتم از نما نا آقاینه، منگه بقره نمه دیسن بو یر، نظر سیارنه اویه ما آه، نمه بولده بیورتمه برگنده، ادکه نرسسن آلیب کلدیک شو یرده کت نظر خانم، بیورتمه انگیز کلده باری اپمان نظر خانم مین من بیوملرنو آلیب کلدیک مینت دارمان تیپا دیگه خانگی آلیب چکشسن چلغتی بطرپ سامن ها؟ آورا خلیب سامن نمه خلیب سامن خدا خیلینی بیرسن من یک قدر بنده اقلیلی تاکر سین نفستان اجرشسن من سین یک قرال و اقنا تاکشرمن لیکن اینده من فراستم نه کم ستیب سن نگه اونده اقلرگم من سین نفستان اجرشسن من اونه قماقه تخمیمن کشنده اقلشم ممکن ما کتی احتمال بلن قلمیسن البته لیکن سینین چه میان بناقه توکلگه قول رمم ما؟ خوکز این قصر دیسنده اونده بس کهیسه نامقل بزاق نینگوشت نیگیبمز منه
shu savollaring javobi keldi. Qani ko'rchi? Sen ham tomosha qilarsan balki. Ko'ramiz, qutularda nima bor ekan. Jamilni qo'li bilan meni kemamga qo'ygan qurollaring. Alo, qiroldosh, tinchlikmi? Yoki sen menga qurol kontrabandasi haqida xabar bermoqchimisan? Senga o'zim qo'ng'iroq qilaman, qiroldosh. Markaz tushundi. Bu dunyoda nima qilsang, o'zingga qilasan, Vedat. Endi advokatinga qo'ng'iroq qil. Qurol va o'qni topshirsin. Kimga? Oldin qo'ng'iroq qil. Yaxshi qiz, xonim afanda, bir daqiqaga. Labbay. Qo'ng'iroq bo'lyapti. Tushunmadim. Eshitaman. Qurol bu o'qni ularga ber. Kimga? Menga deyapti, menga. Qo'limdan keladigan biror ish bo'lsa tortinma. Omon bo'ling, Alloh rozi bo'lsin, salomat bo'ling. Omonlik. Yo tavba, qayerda qoldi bu tentaklar? Na keladi, na telefonga javob beradi. Tavba, tavba. Gapir, Fotih. Oldim, aka. Barakalla, ukam. Mayli. Bu ish shu yerda tugadi. Menga ruxsat. Vedat. Uyinga borib, anavi qurollarni yashirib qo'y. Senga bo'lgan g'azabimni yenga olmasligim, va'damni bajara olmasligim mumkin, xullas. Eshagingni mahkamroq bog'la. Yaxshi keldim. Yaxshiman. Eshikni siz ochganingizni ko'rib yanada yaxshi bo'ldim. Nazar. Biz ularga yaxshilik qildik-ku ya. Lekin dadamning ahvolini hisobga olmadik. Qani kelchi. Nazar qayerda? Otasinikiga ketdi, afandim. Ertalab barvaqt ketgandi.
Mithat og'amdan so'ragan ekansan, men jo'natay dedim. Yoqimli ishtaha. O'sha yerdan menga 12 qoqqa yuborasanmi? Lekin quyoshda quritilganidan bo'lsin. Nima deyapsan sen? Malatiyadan deyapman. Menga 12 qoqqa jo'natasanmi? Istasang, hoziroq pulini beraman. Sen bu yerda nima qilyapsan? Sizga ham salom, Jamil og'a. Haliga bizning kemamizga joylashtirilgan qurollaringizni olib keluvdik. Zarar ziyonga qolmang dedik. Nima qilaylik? Ichkariga tashlaylikmi yoki shu yerga tushiraylikmi? Gapir, advokat. Yo, xudoyim. Juda aqlli bolalar ekan-ku bular. Mayli, advokat. Bo'pti. Fikret og'a, mehmon xushiga keldi. Shunaqami? Qani boraylik-chi? Yaxshigina uxlading. Besovta bo'lma, yotaver. Hech qayering og'rimayaptimi? Pishoq jarohati o'q jarohatiga o'xshamas. Hech bir jarohat bir-biriga o'xshamaydi zotan. Hammasining dardi, sog'ayish muddati o'ziga xos. Shunday emasmi? Nima deding? Bilaman, hozir xayolingda ming savollar bor. Bu yer qayer? Bu odam kim? Mendan nima istaydi, deyapsan? Bularning hammasiga javob beraman, ammo javoblarim bir oz senga bog'liq. Tushundingmi? Tani boshladik. Bu yer qayer deysanmi? Mening uyim. Bu odam kim? Fikret. Fikret Delichoy. Mendan nima istaydi, deyapsan? Ha. Savollarning eng muhimi mana shu. Qiziq, sendan nima istar ekanman, Rustam? Oxir nima bo'lyapti? Nega meni bu yerga shoshib-shosha olib kelding? Gapirmaysanmi? Oxir nima bo'lyapti? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, og'ayna. Oshna, qurolimni olsam bo'ladimi? Albatta, oshna. Minnatdorman. Yangi, iltimos qilaman, boshqa qurolimni o'g'irlamang, xo'pmi? Mayli, men ishimga ketdim. Omon bo'l. Yaxshi-ku, qanday qildinglar buni? Men bilan yur. Thank you.
Faqat shunga ishondim. Sen ishonganingdek. Sen suyanganingdek. Sen so'zlamaymiz. So'zlamaymiz. Nega? Bilmayman. Shuncha uzun sukutdan keyin. Keyin? Tohir. Gapir. Sirri. Tavba, tavba. Kechirasiz, Tohir Kalili. Sizning kasbingiz nima? Nafas baqirmasang-chi, maxfiy dedim-ku. Unga ikkinchi bor turmush qurishni taklif qildim. Sen qabul qilding. Xo'sh. Endi hammasi odatga ko'ra davom etsin deyman. Nima deganing endi bu? Eshit, Nafas Kalili. Modomiki meni turmush qurish taklifimga rozi ekansan, unda seni qo'lingni so'rayman. Agar berishsa, unashtirilgan hisoblanamiz. To'y qilishimiz shart. Tohir, hazillashyapsanmi? Yo'q. Senga aytgandim-ku. Barcha yomon xotiralaringni o'chirib, o'rniga chiroylilarini joylashtiraman deb. Va'damni bajaraman. Jiddiy aytyapsanmi? Jiddiy, albatta. Sen nega buncha hayratlanyapsan? Bilmasam. Endi atrofdagilarga nima deymiz? Turmush quramiz deymizmi? Yosh bolamiz sizlar, to'y-to'y o'ynaysizlarmi? Sizlar oila qurgansizlar-ku deyishmaydimi? Deysa deyaverishmaydimi? Bizga nima? Turmush qurgan kunimizni eslaysanmi? Kecha gidik. Biz yigit uchun nikohdan o'tdik. Seni yuzingda kichik bir tabassum ham yo'q edi. Meni asablarim tarang edi. Vedat nima qilarkan, bu reja ishga yararmikan, eh, nikoh to'y ham shunaqa bo'larkanda dedik. Esmaga Alidan sovchi bo'lib kelganimizda chehrangda tabassum balqidi Nafas. Men Allohning amri, payg'ambarning sunnati deganimda chehrang yorishdi. To'g'ri, boshqalarni baxtidan quvonish yaxshi. Lekin men oddiy kiyimda emas. Kelin kiyov libosida turmush quraylik deyman. Ko'zlaringda xavotir, shubha, qo'rquv emas. Sevinch charaqlasin deyman. Sen chindan ham va'dangni bajaryapsan. Qalbimdagi kemtiklarni to'ldirayapsan. Dalgalar alır.